Bormi og'riq? Ovozni. Bormi? 1 2 3. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Qandaysiz? Zo'rmisiz? Ro'zalar bilan charchamayapsizmi? Obunachilarim, Xudo xohlasa 3-damasga yetib keldik, ha? 3-damas bu. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Hormang, ishlaringiz bo'lyaptimi? Hay, yaxshi, juda ham yaxshi aka, charchamasdan. Aka, telefonni ko'tarmagandingiz. Esizdami? Obunachilarim 2 kishi telefonni ko'tarmaganda, bitta kenayimiz telefonni ko'tarmaganda, u aeroportda bo'lib qolgan, ish qilib ishlari bo'lib qolgan, keyin qaytib kelishgan, shunga telefonni ko'tarmagan ish qilib ayrim sabablari bor ekan o'zi kenayimizda, videoda ham bunaqa qilib aytib o'tirmadik. Endi sizdan aka siqalaymiz. Nimaga telefonni ko'tarmadingiz? Internetim past edi. Harakat qildim, hech bo'lmadi. Bu yoqqa chiqaman. Telefon qildik, bizlar ham bir 10 marta qildik, siz ham nima dedi? Bezovta qilib telefon qilaverdik. Keyin akamiz bilan amallab bog'landik. Akamiz ertaga bog'lanishdi. Xudo xohlasa, nechta bilet olgandingiz aka? 2 ta bilet olgandim. Yanvar oxirida 2 ta bilet olgandim. Shu biletlarni bittasida chiqib. Mana final deb. Finalda chiqib. O'yinni ko'rib o'tirganmidingiz? Nima bo'ldi o'shanda? O'yinni ko'rib turganimda menda bana ko'rindi, lekin o'zim chiqqanlarni ko'tarolmayapman. Internetimda pastligi uchun ko'p ona qilolmadim. Xudo xohlasa gap yo'q. Aka, mashinani olasizmi yoki pulini? Mashina olaman. Albatta mashina. Surxondaryodan. Qayerdansiz aka? Surxondaryodanman dedingiz? Surxondaryo viloyati Angor tumanidan. Angordan. Ha, malades gap yo'q aka. Angorliklar bo'lsa yozib qoldiringlar. Surxondaryoliklar bo'lsa o'yinda bemalol gazizga bosaveringlar. O'ylanib o'tirmanglar. Hali yangi o'yinga start bermadik. Ko'rgan bo'lsangiz, Xudo xohlasa, yangisiga endi ehsonimiz bor. Akamiz yana aytib o'tdi do'stlar, obunachilarimiz Ro'za-yu Ramazon oylarida o'zlaridan biri ehsonlarni olib kelishyapti. Nima dedi? Yaqinda nima dedi? 70 ta xonadonga proyektimiz bor. Kam ta'minlangan oilalar bor. Videolarni ko'rib borsangiz, kam ta'minlangan oilalarga qo'limizdan kelgancha obunachilarimizni, mana siz ham obunachimisiz. Obunachilarimizning nomidan ehson tarqatamiz. Inshaalloh endi Xudo xohlasa Ro'zada kattaroq niyat qilib qo'yganmiz. Shuni boshiga boramiz endi. Bugun shuning uchun nima dedi? Oldin bilsangiz mashinalarni uyga olib topshirardik. Hozir Ro'za-yu Ramazon oylarida endi nima dedi? Hammani bitta chaqirdimda, shu mashina yutgan odamni o'zini qo'yib, bitta tez video qilib, mashinalarni topshirganimiz videosini chiqazib, sirazi ehsonni boshlab olmasam, nima dedi? 70 ta oila kammasda ko'proq oilalar bor, yana nonsiz, go'shtsiz qolib ketganlar, ish qilib eng oxirgi produktsiz qolganlar va o'sha oilalar bizga chiqishdi. Hammasini ro'yxatini yig'ib, endi shularga Xudo xohlasa ehsonlaringizni shu oilalarga boradi aka. Mashinalar muborak bo'lsin. To'ylarga, yaxshi kunlarga mining aka. Xudo xohlasa, o'yinlarda ishtirok qilib keling. Haqqoniy ekan, o'yinda hech qanday nav yo'q ekan. Gap yo'q aka. Mashina nomimizga o'tdi. Shartnomasi ichida turibdi. Endi buni kaltini topshiramiz. Xudo xohlasa, proviz bormi aka? Gap yo'q aka, joningiz omon bo'lsin. Tabriklaymiz obunachilarim. Yaxshi niyat qilib qo'yinglar, Xudo xohlasa, nima dedi? Orzular orzuligicha qolmaydi. Yurak urib tursa bas deydi-ku. Shuning uchun orzu qilib, yaxshi niyatni qilsangizlar, hammasi zo'r. Men ko'p obunachilarimizga aytaman-da aka. Mana bu finallarga yaqin finallarda aytaman. Yaxshi niyat. Mashina yutishning siri nimada deyishadi. O'zi ko'pchilik menga chiqmaydi. Aka, necha marta o'yinlarimizda ishtirok qilgansiz? Mana hozir 8-turdamiz. Necha marta ishtirok qilgansiz o'yinlarimizda? 3 marta, 4 marta o'ynadim. Zo'r. Mana shu 4-chisi. Bu 4-chisi. Mana 4-chisi. Obunachilarim Xudo xohlasa nima dedi? Mashina oldingi safarlar sizga mashina chiqmaganda, endi boshqa birovlarga chiqqan. Nima degansiz o'shanga? Mana ko'pchilik obunachilarimiz bor. 90% ni bilaman. Rozimiz, uka, kim minsa ham mazza qilib minsin dedi. Shular qatoriga kirasizmi yoki ozgina ko'ngilda nimadir qoldirib ketadigan qatoriga kirasizmi aka? Yo'q, bu haqqoniy. Buni yutadi ekan. Bu bunday aytgan niyatni yaxshi qilish kerak. Aytaman-ku, bizga o'xshagan nima deydi? Bitta obunachimiz yutdi deb qo'yinglar. O'zimiz yutgan deb xursand bo'lsak, o'zimiz yutganda nimalarni his qilamiz? O'shalarni his qilib, shu odam ham yutdi, bizga ham nasib qilsin deb qo'ysak, hammasi zo'r bo'ladi aka. To'g'rimi? To'g'ri. Inshaalloh. Jonlaringiz omon bo'lsin. Obunachilarimizga niyat tilaklaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin aka. Hammalaringizga Ro'za aniqlamiz. Ro'za yaxshi o'tkazib olingizlar. Mana bu ehsonlar bor ekan, shunga biz ham o'z ataganlarimiz bor. Uni biz tashab aniq beramiz. Bo'ldi aka, joningiz omon bo'lsin. O'yinlarimizda ishtirok qildinglar. O'yinlarimiz haqqoniymi ekan? Haqqoniy ekan, o'yinlar haqqoniy. Demak, albatta o'ynasanglar yutasizlar. Inshaalloh. Shuni tilab qolamiz. 4-martada akamiz Damas yutdi. Xudo xohlasa yana ishtirok qilasiz aka o'yinlarimizda. Endi undan ham ko'proq har o'yinda ishtirok etamiz. Gap yo'q aka, joningiz omon bo'lsin, mashina muborak bo'lsin, uydagilarni tabriklab qo'yasiz. To'ylarga, yaxshi kunlarga ish qilib shu xalqning xizmatidan qolmang. Gaziga bosib yuravering aka.
Moshin to'y qilamiz, sizlarni taklif qilamiz. Inshaalloh aka, xudo Moshin xohlasa. to'y boshlaveramiz endi. Bo'ldi aka, kelib boramiz xudo xohlasa. Bo'pti, yaxshi. Joningiz omon bo'lsin, yaxshilikda ko'rishlik aka. Allohga omonatsiz. Moshinlarni yuturing, biz beraveraylik. Xo'p aka, charchamang, Allohga omonatsiz. Sog' bo'linglar. Obunachilarim, Allohga omonatsizlar, charchamanglar, gaziga bosinglar. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar.